Dunyo yana bir xavfli nuqtaga yaqinlashmoqda. AQSh prezidenti urush deyarli tugaganini e'lon qildi. Ammo Eron butunlay boshqacha gap aytmoqda. Urush qachon tugashini biz hal qilamiz deb e'lon qildi Eronning eng nufuzli harbiy tuzilmalaridan biri. Bu bayonot Yaqin Sharqdagi vaziyatni yanada keskinlashtirdi. Xo'sh, aslida nima bo'lyapti? Urush haqiqatan ham tugaydimi? Yoki aksincha, eng xavfli bosqich hali oldindami? Bugungi videoda biz ushbu savollarga javob topishga harakat qilamiz. Erondan qattiq bayonot. Yaqinda Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi IRGC juda qattiq va qat'iy bayonot berdi. Unda shunday deyilgan: urush qachon tugashini AQSh emas, balki Eron hal qiladi. Bu so'zlar nafaqat diplomatik, balki harbiy signal sifatida ham qabul qilindi. Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi jang maydonidagi vaziyat va urush natijasi Eronning qarorlariga bog'liqligini ta'kidladi. Ushbu bayonot rasman 9-mart kuni e'lon qilindi va tezda global ommaviy axborot vositalarida tarqaldi. Bu keskin bayonotdan oldin AQSh prezidenti Donald Trump butunlay boshqacha fikr bildirdi. Uning aytishicha, urush kutilganidan ancha oldin tugashi mumkin. Hatto Trumpning so'zlariga ko'ra, Eron floti deyarli butunlay ishdan chiqqan. Ularning havo kuchlari jiddiy yo'qotishlarga duch keldi. Ularning aloqa tizimlari ham ishdan chiqdi. Shuning uchun Trump urush deyarli tugaganini aytdi. Urush qancha davom etishi mumkin? Fevral oyi oxirida Trump urush taxminan 4-5 hafta davom etishi mumkinligini aytdi. Biroz vaqt o'tgachdan Oq uy matbuot kotibi Caroline Levitt ham bu fikrni tasdiqladi. Uning aytishicha, urush taxminan 4-6 hafta davom etishi mumkin. Biroq Eron bu bashoratlarga qo'shilmaydi. Eron rasmiylari juda aniq signal berishdi. Zarur bo'lsa, harbiy harakatlar davom etadi. Eron tashqi ishlar vaziri Abbos Araqchi shunday dedi: zarur bo'lsa, yana raketa zarbalarini berishga tayyormiz. Bu so'zlar Yaqin Sharqdagi vaziyat uzoq vaqt davomida barqarorlashmasligini ko'rsatadi. Bu bayonot nima uchun muhim? Mutaxassislarning fikriga ko'ra, Islom inqilobi qo'riqchilari korpusining bu bayonoti shunchaki siyosiy bayonotdan ko'raroq narsani anglatadi. Bu strategik signaldir. Chunki Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi mamlakatdagi eng qudratli harbiy kuchlardan biridir. Bu tuzilma raketa dasturini nazorat qiladi, harbiy operatsiyalarda ishtirok etadi, mintaqadagi ta'sirini nazorat qiladi. Shuning uchun ularning bayonotlari butun dunyo tomonidan jiddiy qabul qilinmoqda. Nima uchun Yaqin Sharqdagi vaziyat yanada keskinlashdi? So'nggi haftalarda Yaqin Sharqdagi vaziyat keskin o'zgardi. Mintaqada raketa hujumlari, havo hujumlari, harbiy operatsiyalar haqida xabarlar ko'paydi. Ba'zi tahlilchilarning fikriga ko'ra, bu mojaro kengayishi mumkin. Chunki bu urush shunchaki ikki davlat o'rtasidagi mojaro emas, bu butun mintaqaning geopolitik muvozanatiga ta'sir etuvchi jarayon. Global ekspertlar nechta xavflarga ishora qilishmoqda. Birinchisi urushning kuchayishi, ikkinchisi neft bozoriga ta'siri va uchinchisi yangi harbiy bloklarning shakllanishi. Agar vaziyat nazoratdan chiqib ketsa, Yaqin Sharq bo'ylab jiddiy beqarorlik yuzaga kelishi mumkin. Bir narsa aniq, AQSh urush tez orada tugashini aytmoqda. Eron esa urush qachon tugashini faqat o'zi hal qila olishini ta'kidlamoqda. Bu vaziyat uzoq vaqt davom etishi mumkinligini anglatadi. Yaqin Sharqdagi voqealar har kuni yangi burilish bilan rivojlanmoqda. Agar siz shunga kabi muhim xalqaro yangiliklar haqida birinchi bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, kanalga obuna bo'ling va videoga like bosishni unutmang. Chunki biz sizga dunyodagi eng muhim voqealarni tez va aniq tarzda taqdim etamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha